senatning mudofa va xavfsizlik masalalari qo'mitasida davlatimiz rahbarining avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosi yuzasidan amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida mas'ul vazirlik va idoralar rahbarlarining axboroti eshitildi ogohlantiruvchi sirenalar yana bir ko'ngilsizlikdan darak bermoqda afsuski sodir bo'layotgan bunday yo'l transport hodisalari ortida qanchadan qancha insonlar hayoti turibdi demak yo'llarda xavfsizlikni ta'minlash nazoratni kuchaytirish eng muhim masala senatning mudofaa va xavfsizlik masalalari qo'mitasida senatorlar e'tiboridagi navbatdagi muhokama davlatimiz rahbarining avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosi yuzasidan bajarilgan ishlar holatiga qaratildi bugungi kunda respublikamizdagi holatga to'la baho berish va xalqimizni ayniqsa farzandlarimizni yosh farzandlarimizni hayotini saqlash ularni xavfsizligini ta'minlash bo'yicha ko'rilayotgan choralarni bugungi kun talabida yetarli emasligi va talabga javob bermasligi qo'mita yig'ilishida aniqlandi eng achinarli holat bu haydovchilarimizni yetarli bilimga ega emasligi yo'l transport hodisalari kelib chiqayotganligi aniqlandi shu yilni o'n oyi mobaynida yetti yarim mingdan ortiq yo'l transport hodisalari bo'ldi shu yetti yarim mingdan ortiq yo'l transport hodisalari natijasida bir ming to'qqiz yuz o'ttiz bir nafar inson halok bo'ldi har kim qat'iy qonun ustuvorligini ta'minlaydigan bo'lsa albatta yo'l harakati qoidalari hech qachon buzilmaydi shuningdek respublika chorrahalarida raqamli boshqaruv tizimini joriy etish bilan bog'liq ishlarning borishi eshitildi birinchi dekabr kuni ohangaron tumani hududida joylashgan chinor ipx maskanimizda qizil yashil yo'lak tamoyili asosida transport vositalarini harakatlanishini nazorat tizimi ishga tushiriladi ya'ni asosiy prinsiplaridan biri qoidabuzarliklari bo'lmagan tartibli qonunga itoatkor bo'lgan haydovchilarimiz yashil yo'lak orqali to'siqsiz ipx maskani orqali harakatlanadi qizil yo'lak orqali qoidabuzarliksor etilib qarzdorligi mavjud bo'lgan yoki boshqa qoidabuzarliklar sodir etilib jazo muqarrar ta'minlanmagan holda qizil yo'lakka o'tib qonun jazo muqarrarligi ta'minlanish prinsipi asosida tegishli profilaktik e, tushuntirish ishlari olib boriladi mas'ul vazirlik va idoralar vakillariga qaror ijrosini ta'minlashdagi kamchiliklar bilan bir qatorda avtomobillarga davlat raqamini berish tartibi jumladan hududlar infratuzilmasini shakllantirishda avtoturargohlar uchun joy ajratish kabi masalalar yuzasidan takliflar berildi